bismillahi rohmanir kitoblaridan mahdiy haqidagi bob bugun uchinchi qism bu to'g'risidagi hadislarni keltirishda davom etadi ibn kasir jumladan ibn majada kelgan hadis isnod bilan ibn maja savban roziyallohu anhudan keltiradilar kuishi şey aytdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar يقتتل عند كنزكم ثلاثة كلهم, كلهم ابن خليفة ثم لا يسير إلى واحد منهم ثم تطلع الرايات السود من قبل المشرق فيقتلونكم قتلا لم يقتله قوم ثم ذكر شيئا لا أحفظه فقال فإذا رأيتموه فبايعوه ولو حبوا على الثلج فإنه خليفة الله المهدي تفرد به ابن ماجه وإسناده قوي صحيح op savban roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytilarki sizlarning xazinalaring qarshisida uch kishi urush qiladi ular hammasi xalifaning bolalari bo'ladi ya'ni o'tgan darsda aytganimizdek xalifa deganda bu yerda podshoh ya'ni uchta podshohni bolasi xazina oldida urush qiladi u xazina nima ba'zi ulamolar aytganki aksar tafsiri shu xazina deganda kanz kanzul kaba kabaning xazinasi buni ham endi kabani xazinasini ham ikki uch xil tafsir qilishgan birinchisi ya'ni kabani podshohligi ya'ni bu degani o'sha arab yarim orolini ya'ni kabani podshohi degani shu saudiyani podshohi degani ana shu saudiyani podshohiligiga uch podshohni bolasi urishishadi hammasi men bo'laman podshoh deb ya'ni shu kabani podshohi bo'lishga urishilinadi kabani xazina deb nomlanayotganini sababi chunki haqiqatdan ham kaba xazinada o'sha kabani ortidan kun ko'ryapti hozir masalan arablar o'sha hajni ortidan umra ortidan bo'lmasam sahro yur kimga kerak yur kaba bo'lmasa agar shu e, e'tibordan kabani xazina deb nomlangan bu bir ma'nosi ikkinchi ma'nosi kabani xazinasi deganda haqiqatdan haqiqiy kabani tagida oltin kumushlar bor haqiqatda bor bu kabani mana qurilgan paytda o'sha zamonlar o'tib kabani tagiga johiliyatda ibrohim alayhissalom zamonidan boshlab tok rasululloh salllohu alayhi vs zamonigacha mushruklar hamma oltin kumushini haligi but butsanamlarga hadya qilib kabani tagiga ko'mishgan u yerda ya'ni tonna tonna oltin kumush bor kabani tagida alloh alam endi nimadir bo'ladida o'sha ochiladi bir kun kabani tagi keyin o'shani olaman deb uchta podshohni bolasi urishishadi kabani shu e, xazinasiga ge egalik qilaman deb ana yani shu kanzikum deyilgan yani. bu o'sha qadimgi ulamolarni tafsiri yana bir tafsiri qadimgi ulamolarni bu yerda xazinalaring deganda ma'lumki hadisda ochiq kabani xazinasi deyilmayapti shuning de? uchun biz bu yerda kabani xazinasi deb qaytlanishga hojat yo'q xazina deganda furot daryosini tagidagi xazina deyishgan bu hadis keladi hali u ham o'sha mahdiy chiqishdan avval bo'ladigan hodisalarni biri o'shani alomatlaridan al birideganlar uh, qiyomat soati qoim bo'lmaydiki hattoki furot daryosi suvi qurib ya'ni suvi kamayib mutlaqo yo'qolib ketmaydi qurib suvi kamayib tagidan oltindan iborat bir tog' chiqadi deganlar katta bir tog' chiqadi furotni tagidan u oltin tog' tilla ana shu qiyomatni alomatlaridan bu ham o'sha mahdiy chiqishidan avval bo'ladi ana shu xazina nazarda tutilyapti deyilgan demak o'sha iroqdan chiqqan tillani olaman deb uchta podshohni bolasi urushadi o'sha hadisda ham keldida mana odamlar o'shani ustida urushadi deganlar birinchi qo'yib qo'yishadi hamma oladi oladi haligi tilla o'zi u tog' oxiri keyin u haligi tog'ni tillani oldidagilar aytishadiki odamlarni qo'yib qo'ysak hammasini toshib ketishadi hozir bular deb keyin o'sha odamlarni man qiladi deganlar odamlarni o'sha yerda man qilgandan keyin keyin urush boshlanadi odamlar hammasi berasan deydi bermayman deydi urush qilinadi rasululloh aytganlarki ana o'shanda har o'ntadan to'qqiztasi o'ldiriladi tamomiy qirg'in barot bo'ladi o'sha tillani olaman deb kimsizlardan shunga hozir bo'lsa bir dir ham ham bir dinor ham olmasin deganlar hech narsa olmasin chunki bu fitna hech kimga nasib qilmaydi u yerda olish yana qiziq joyi shuki haligi har mingtadan to'qqiz yuz to'qson to'qqiztsi o'ladi deganda rasululloh m aytganlarki bu dalilda o'sha vaqtdagi odamlar bu hadislarni eshitishligiga haligi hamma o'sha bitta men bo'lsam kerak deb o'ylaydi deganlar ani demak rasululloh bashorat berib qo'ydilar borma o'sha tillani oldiga borsang mana mingdan to'qqiz yuz to'qson to'qqiztang o'lasan dedi lekin hamma baribir boraveradi o'sha bitta men bo'lsam kerak olaydigan deb o'sha bitta men bo'lsam kerak deb hamma boraveradi degan hamma shunaqa qilib tiqiladi o'sha yerga o'ladi oxiri har mingtadan to'qqiz yuz to'qson to'qqiztasi o'lib mana shu qirg'ib borrad bo'ladi mana bu ham o'sha maddiy chiqishdan avvalgi hodisalardan ehtimol o'sha kabani oldi degandan ko'ra mana shu to'g'riroq bo'lishi mumkin xazina deyapti chunki bu yerda ammo kabani xazinasi deganda kabani xazinasi deb qaydlab qo'yar edi uni ehtimol o'shadir allohu alam zamon ko'rsatadi ana shu xazinani oldi qisqasi uchta odam urishadi ba'zilar bu xazinani bugungi kundagi neft deyishgan bu ham ehtimol to'g'ridir xazina neft ham xazina haqiqatdan ham ya'ni chunki yillar mobaynida ertagida ko'milib yotgan narsa bugun yigirma birinchi yigirmanchi asrga kelibgina neft degan narsa borligi odamlar bilib qolib buni ertagidan kavlab olyapti va u haqiqatdan ham urushiladigan narsa bu neft ham masalan bugungi kunda hozir tramp saudiyani podshohlariga ochiqchasiga soliq solyapti bunaqangi uyat sharmandalik bo'lmaganda avval aytyaptiki agar biz saudiya ozroq neftni ko'taruvdi narxini tramp ochiqchasiga aytyaptiki neft narxini tushir deyapti saudiyaga aytyapti agar biz seni bir kun himoya qilib turmasak seni hukumating qulaydi deyapti ya'ni biz seni himoya qilib turibmiz saudiyani irhobdan terrordan biz himoya qilib turibmiz deyapti rostdan ham shunaqada amerika bo'lmasa yoki rossiya bo'lmasa bu bugungi kundagi arab davlatlari bir, bir kunda Aga, bu magende, tamam, arıge, Usup, paytada, fath bo'ladi bir kunda hech narsa emas bu nafaqat arab davlatlari bizni tomonlar ham xuddi shunaqa agar o'shalarni tiqilishligi bo'lmaganda bugungi kunda mana shomam fath bo'lib ketgan bo'lardi tamomi haligi farastingacha o'zi damashqni bir kelib tiqilgan paytida fath bo'lib bo'lib damashqgacha yetay degan paytida rossiya kirib keldi hamma yoqni rasvo qildi shuning uchun ham bugungi kunda shialarni ham musulmoni bor degan odam ajablanadida a bu o'sha islomni xohlasa musulmon bo'lsa ozgina qolgani fath bo'lib ketaredi butun dunyo rossiyani nimaga yetalab keldi bu suriyaga bugungi kunda saudiya ham xuddi shunday musulmon bo'lsa ular ham islomni xohlasa ya'ni ko'zi ko'r bo'lib qolgan o'sha saroy mulalari saudiyadagi ham madihaliylar tog'utni oldidagi mullalar ulamolar shuko'rligiga kur, aytasizda ya'ni agar saudiya hukumati islomni istasa yani amerikani nima olib keladi biz o'zini himoya qilish uchun musulmonlarni olib kelmaydi o'zini himoya qilish uchun haqiqatda agar terrordan himoya qilish kerak bo'lsa ham nimaga amerikani olib keladi u nimaga rossiyani olib keladi mana misr bu hammasi dalil b ochiqchasiga o'shalarni xizmatkori ekanligiga shuni evaziga qisqasi hozir bu yerda neft haqiqatdan ham katta bir xazina dubayni dubay qilib turgan ham neft quva quvayt qilib turgan qatarni qatar qilib turgan ham neft saudiyani ham aksar boyligi neftdan hamma arab davlatlariniki ham shunaqa shuning uchun bu ham uzoq ma'no emas ya'ni xazinalarning qarshisida uchtasi urushadi deganda ana shu neftni konlarida yoki o'sha neftni hukmronligida uchta podshohni bolasi urushadi deganlar so'ngra ularni birontasiga bo'lmaydi bu urushib urushib hammasi halok bo'ladi ana shu sunan deyiladi buni tushunish kerak ya'ni alloh taolo haligi oyatda aytgandek agar olloh ba'zi odamlarni ba'zisi bilan daf turishi bo'lmaganda dunyo yakson bo'lib ketardi degan ibodatxonalar cherkovlar shu ibodatgohlar hammasi yakson bo'lib ketardi degan olloh shu haligi nafslarni o'zi yaxshi biladida o'zi yaratgan shuning uchun ham bu nafslarni haligi halok qiladigan tomonga qarab ularni yetaklaydi masalan odam shuning uchun nafsini tozalash kerak shunda tushunib yetasiz taskit nafsi ahamiyatini nafsni tozalashni ahamiyatini siz nafsingizda masalan nimaga muhabbat bor kimdadir mana shu mol dunyoga muhabbat bor kimdadir tinchlikka muhabbat bor tinch bo'lsa bo'ldi u narsa kerak emas unga kimgadir xotinga kimgadir bolaga ana shu nafsni haligi shundoq burnidan qalmoq o'tqaziladigan joyi bor hammada o'sha o'sha yerga shunday bir xo'rakni ildirib o'shandan tortib olsangiz bo'ladi uni alloh taoloni sunnati shuki bu mana bu tog'utlarni ham boshqalarni ham ana shu tomonidan burniga qalmoqni o'tqazib hammasini tortib keladi boylikni istaydi bular boshqani istaydi keyin bir biri bilan ularni daf qiladi bu sunnatulloh allohni sunnati qadimdan fir'avnlarni mana firavnni daryoga dengizgacha burnidan yetalab kelgan narsa nima qarang o'sha yerda o'lishi kerak edi cho'kib u lashkarlari bilan hammasi uni o'sha burnidan qalmoq solib issiqqina haligi taxti ravonidan oltin kumushlarni ichidan olloh taolo oyatda aytganku E, bular bularni biz bog'iroqlar shunday yashnab turgan o'lkalardan chiqarib keldik degan qarang olloh o'ziga nisbat beryapti chiqarib kelishlikni shunday burnidan qalmoqni o'tqazib chiqarib keldi nima shu narsa fir'avnni ana shu e, bog'iroqlardan olib chiqib keldi desa uni nafsidagi kibri mamansirash u u o'sha o'sha narsani oldida u tamom yakson bo'ladi mamansirashligini oldida u hech qachon aqlini ishlatolmaydi bugungi kundagilar ham xuddi shu ollohni qo'liga qudrat bergan rost texnologiya bergan rost quvvat bergan kuch bergan rost lekin olloh uni qalbiga bitta narsani solib qo'ygan o'sha şey yetadi uni halok qilishga u nima desa kibri bu har qanday kufr tug ketgan mamlakatni ichida bor amerikami rossiyami o'sha şey kibr degan nafsidagi bir teshikdan olloh qalmoqni o'tqazadida bularni olib keladi hammasini halok qilishlik uchun mana bu podshohlar ham xuddi shunday qiyomatdan avval ana shu xazinani oldida nafsi ana shu ochko'zligi to'ymasligi sabab xazinani oldida olloh ularni hammasini olib keladi uchalasi de urushishadi deganlar hammasi shu podshohni balasi bo'ladi hammasiga nasib qilmaydi ular faqat bu yerda halok bo'lishi kerak bo'lgan haligi xo'rak xolos bular keyin kimga nasib qiladi desa musulmonlarga nasib qiladi xuddiki mana firavnni qorunni xomonni mulkini hammasini olloh olib kelib dengizga cho'ktirib yerga yutqizib halok qildi degan shunday qilib biz buni boshqalarga meros qilib berdik ya'ni bani isroilga ular sabr qilib shunday davomi bo'lganligi bardavom bo'lganligi uchun degan bizni ummat ham xuddi shunday sabr qilib bardavom bo'lsa buni hammasini olloh bizni ummatga uni meros qilib beradidedilar birontasiga nasib qilmaydi bu podshohlik o'sha yerda xoh bu neftgami yoki kabagami podshohlik yoki haligi iroqdan chiqqan furot daryosidan chiqqan oltinga podshohlikmi qaysi bo'lsa ham mana qarang ana shu yuqorida aytmoqchi bo'lgan gapim ana shu ixtilof paytida ana shu ixtilof paytida sunandan foydalanishni o'rganish kerak bu juda kerakli gap buni tushunish uchun bu mavzuga kirishdan oldin bitta tabiatdagi bir hodisadan misol keltiraman odamzod mana hozirgi yigirmanchi asrga kelgunga qadar uchishni bilmas edi odamzod o'ylardiki uchish uchun qanot kerak shu yoki mana qushga o'xshagan bir yengil vazn kerak o'shanda odam ucha oladi odamni jasadi og'ir shuning uchun odam ucholmaydi deb o'ylardi odam bu johillik edi aslida bu odamlar shunaqa deb o'ylardi avval odam ogir shuning uchun ucha olmaydi bugungi kunda mana ko'rib tonna tonna 'n ming tonna yigirma ming tonna yuz yuz yuzlab tonnalar e, tonna narsalar uchyapti osmonga yani samolyotlar mana ho'p odamzod bugun qanday shu xususiyatga erishdi uchish xususiyatiga odamzodga olloh aql berdiki ollohni sunnatidan foydalansa jasad og'irligi hech narsa emas ekan sunnatdan foydalanishni o'rganish kerak sunnat degani qonunlardan foydalanishni o'rganish kerak samolyot uchishi ixtiro qilindi qanday ixtiro qilindi desa mana havoda samolyotni ikkita qanotiga qarasangiz uchish qanday hosil bo'ladi desa tabiatdagi ollohni qonunidan hosil bo'ladi ya'ni samolyotni qanotini tagidan o'tayotgan havo qanotni shunday bir qiyshiq qilib ishlanadiki tagidan o'tayotgan havo tezligi samolyotni qanotini yuqorisidan o'tayotgan havo tezligidan tezroq bo'ladi qiyshiq qilib ishlanganligi uchun ya'ni pasti tezroq o'tadi tepasi sekinroq o'tadi havo natijada ikki ana yani shu havo qatlamini orasidagi bo'linish hosil bo'lganda o'sha bo'linishni o'zi mana shu yuz tonna yukni tepaga ko'tarib yuboradi u hech qanaqa haligi boshqa kuch emas bizni vazifamiz nima desa bizni vazifamiz ana shu havoni bo'lishga yetadigan tezlikni hosil qilib olish bo'ladi xolos samolyotda demak agar biz o'sha havoni ikki qatlamini bo'lishni hosil qiladigan tezlikka ega bo'lsak keyin bizni ko'taradigan narsa manabunday qilib tipirchirab qanot qoqish emas o'zi tezlik bizni ko'tarib yuboradi ya'ni ollohni qonunlarini borliqdagi koinotdagi qonunlarini tushunib foydalanishni o'rganish kerak iste'mol qilishni o'rganish kerak bugungi kunda masalan haligi e, poyizlarx ixtiro qilinyapti magnit bilan yuradigan poyezdlar buni siz tushunmoqchi bo'lsangiz mana oddiy magnitni mana qarasangiz e, ikkita magnitni bir biriga qo'ysangiz itarish kuchi bo'ladiyu ikkita magnitni de orasidagi ollohni qonuni bu siz hech ish qilmaysiz u yerda shuni bir biriga to'g'irlab qo'yishingiz kerak xolos ikkita magnitni haligi musbat manfiy tomonini bir biriga to'g'ilab qo'yasiz ular bir birini itarish hosil qiladi o'z Uz o'zidan keyin ikki narsa harakatga kelaveradi yani ana shundan foydalanib bugungi kunda tonna tonna yuk tashiydigan poyizar <laughs> ixtiro qilinyapti magnit poyezlar <laughs> magnit magnitni itarishi kh xususiyatidan foydalanib ho'p avvallari bo'lsa haligi ko'mirni yoqib harakatlantirib poyezd bilan qiynalib yurishadi demak odam agar ollohni qonunlarini tabiatda tushunsa hayot <laughs> osonlashadi hamma narsa osonlashadi ho'p bu narsa xuddi shunday shariatda ham bizni dinda ham xuddi shunaqa mana jihod sohasida shuni tushunish kerakki jihod sohasida yoki umuman olganda islomni bunday bir <laughs> islomga foydamiz tegish sohasida biz ollohni qonunlarini tushunsak sunnatu tadafu yani ana shu olloh bir kofir bilan bir kofirni daf de qilish sunnatini o'ta haligi magnit bilan magnit daf qilgandek o'sha asnosida keyin biz shu ozroq qandaydir hali hara haligi harakat qilib ollohni sunnat yo'liga tushib olishimiz kerak bo'ladi xolos uyog'ini xuddi haligi samolyot qanotini havo oqimi ko'targandek biz o'zi ko'taradi agar o'sha tezlikka tushib olsak samolyotni haligi oqimi samolyotni ko'targanidek ollohni sunnati keyin o'zimizni olib ketadi biz faqat o'shanga qadar harakat qilishimiz kerak xolos u uyog'i qanday bo'ladi degan narsa u yog'i ollohni qonuni ishlaydi mana bu yerda ham xuddi shunaqa bo'ladi hozir hozr qarang uchta podshoh xazinani oldida urishyapti so'ngra hech qaysisiga bo'lmayapti keyin qarang mashriq tomonidan qora bayroqlar chiqib kelyapti xuddi shu narsani o'zi mana ya'ni bu haligi ollohni sunnati ishlab turgan joyda ya'ni kofirlar birov birovni yeb turgan paytida shu sunnatdan foydalanib qolinyaptida mashriqdan qora bayroq chiqib kelyapti ya'ni siyosiy bo'shliqdan foydalanib mashriqdan qora bayroq chiqib kelyapti demak bu juda kerak narsa ya'ni ollohni borlig'idagi o'sha sunnatlardan foydalanish jihodda ikkita kofir turibdimi ikkalasini bir biri bilan o'rtasida bir, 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 bir adovati bormi albatta siz bittasidan foydalanishingiz kerak jihod o'shasiz bo'lmaydi kim sizni endi haligi sen kofirga xizmat qilib qo'yibsan deb ayblaydimi kim sizni haligi sen yollanma jihodchi bo'lib ketding deb ayblaydimi bu narsa bugungi kundagi ma a tushunmayotgan narsa mana shu masalan bugungi kunda ba'zilar aytadida falonchilar haq deydi nega desa hech kimdan yordam olmaydi deydi hech qaysi kofir bilan aloqa qilmaydi deydi yeah? bu mana shu narsani tushunmaslik bu johillik bu kim aytdi hech qaysi kofir bilan aloqa qilmaslik haqlik alomati bo'ladi deb ollohni qonunlari bu undan foydalanib qolinadi ya'ni kofir bilan aloqa qilish uni hech qanaqa yomon joyi yo'q uni bitta kofir boshqasini ziyoniga faqat biz o'zimizni kimligimizni yo'qotmasligimiz kerak xuddiki haligi ma samolyot uchish bosqichini aytdikku samolyot o'sha oqim asnosida o'zini to'g'irlash to'g'irlashni eplasin xolos uni o'zi havo uchiradi samolyot o'zini to'g'ri tutib turishni o'rgansa bo'ldi haligi samolyotdagi lodchik o'zini to'g'ri tutib turishni o'rgansa bo'ldi uni o'zi havo uchiradi a yani bu yerda ham xuddi shunday bu ikki tomon orasida kofirlar yoki musulmonlar orasida yoki ikkita kofirni orasida musulmon o'zini tutib turishni o'rgansa bo'ldi epla olsa bo'ldi uni uchraydigan keyin ollohni qonuni bo'ladi mana bu yerda ham xuddi shunday bu uchta bayroq uchta podshohni bolasi urushib turgan paytida mashriq tomonidan bir qora bar, bari bayroqlar chiqib kelishligi o'zi bo'lmaydi qandaydir albatta nimalardir bo'ladi bu yerda ollohni o'sha qonunlaridan foydalaniladi mashq tomon qayer mashiq tomon desa shu xuroson tomon boshqa ochiq hadislarda keldi bu ba'zi hadislarda xurosan deb keldi ba'zi hadislarda yuqorida aytgandek haligi mavronnahr deb keldi bu mashriq tomondan qora bayroqlar chiqib keladi deyaptilar o'sha siyosiy bo'siqdan foydalaniladi rasululloh am xuddi shunday qilganlar madinada yahudlardan foydalandilar mushruklarni ziddiga bu yahudlardan foydalanish yarimay qolgandan keyin yahudlar bilan ittifoq buzilgandan keyin ular bilan urush qildilar keyin makkadagi haligi havozindan foydalandilar banu bakr bilan quray ziddiga havozindan foydalandilar banu bakr bilan quray ziddiga qarang rasululloh sallallohu alayhi vasalmni jihodi shunaqa jihod bo'lganki xuddi yuqorida aytilgandek havo oqimini orasiga tushib ketayotgan samolyotdek uni endi o'sha havo oqimi uchirib ketaveradi unaqa katta ter shart emas havo oqimi uni allohni sunnatini uchirib ketaveradi ya'ni ollohni qonuni rasululloh sallou alayhi vasallamni hayoti an shunaqa -ha bo'lgan bu yerda ya'ni kalla kerak bizda odamlar tushunmayotgan narsa shuki jihod bir kallasiz bo'lmaydi shuni tushunish kerak kallasiz shu ulingan joyga boshini urib ketaverish jihod bo'lmaydi hech qachon unaqa u quruq kallalar yo'qoladi xolos u yerda u o'sha kalla yetishishi uchun ilm kerakmi ilm kerak o'qish kerak rasululloh sunnatini ham o'rganish kerak dunyoviy fikrni ham o'rganish kerak hamma narsani o'rganish kerak odamlar hozir o'sha hey sen uni qilguningcha qancha vaqt o'tadi deydida keyin nima bo'ladi desa sinab ko'radi sinab ko'r boshqachasini ham qani keyin qancha vaqt o'tar ekan bugungi kunda mana shunaqa odamlarni tushunishi uchun çün olloh ilojio' ko'rsatyapti havoritchasiga ham fikrlab ko'r mana qani qaygacha borasan ko'r ishonmaysanmi shu gaplarga fikrlab ko'r havoritchasiga ko'ramiz qaygacha borasan buzovda yurgan somonxonagacha ho'p tushunmayapsanmi bo'lmaydi ekanmi hovorichasiga endi mo'jezichasiga fikrlayapman yo'q bo'lmaydi ekan endi shu demokratik uslub turdida davlat qilmasak bo'lmaydi ekan tushunmayapsanmi hali ham bu narsani ko'r sinab ko'r buni ham misr misolida ko'r ihvonlarda turkiya misolida ko'r boshqada ko'r sinab ko'r ishonmasang sinab ko'r odamlar haqiqiy islom yo'li bilan borish o'sha marhalaga va o'sha marhallagacha endi borguncha ketadigan vaqtga sabr qilishga sabr qilmay undanda ko'p vaqt yo'qotib hech qanday natijasiz qolyapti muammo shu biz odamlarda hozir haligi haqiqiy islom bilan yo'li bilan borishlikka albatta vaqt ketadi nimaga rasululloh allayhisalom yigirma uch shuncha natijaga erishdilar yigirma uch yil tasavvur qilyapsizmi rasululloh bu payg'ambarga shuncha vaqt kerak ekan hattoki ha biz kimmiz endi bizni biz ahvolni qarang hozir musulmonlarni yoki kufrni ahvolini qarang bunga albatta katta vaqt kerak bo'ladi lekin yani o'sha vaqtni asnosida endi uzoqku bu degan narsa o'shanga sabr yetmasligi odamlarni har teshikka boshini urib ko'rishlikka majbur natijada ichi vaqosi bo'lib chiqyapti yana ho'p demak mashriq tomonidan so'na qora bayroqlar keladi dedilarsizlarni shunday qatl qilishadiki biror qavm qatl qilinmagan bo'ladi ya'ni kim kimni qatl qiladi yani ana shu mavron nahridan yani kelgan yani qo'shtinoq degan shu terroristlar irhobiylar arablarni qatl qiladi nega arablarni qatl qiladi chunki boshqa hadisda o'tdikku buni o'sha movron nahrdan xurosondan kelganlar fayasalun deyilgan yaxshilikni so'rashadi ho'p sen arabsan sen shu makkadaan saudiyani ulamolariga qarasangiz gapirgan gapi tog'utlarni quvvatlash uchun biz haromayn yerimiz hodimul haromayn vahiy tushgan joy rasulullohni guri bizda rasululloh bizda sahobalar tuprog'i qon to'kilgan joy ho'p sen sen shusan sen ho'p qilmaysanmi sen shu bo'lsang o'sha islomni o'sha sahobalarni islomini qomin qilmaysanmi ana shuni aytganlar kelib yaxshilikni so'rashadi degan berilmaydi ularga so'ragani yana so'rashadi yana berilmaydi deganlar yana yaxshilikni so'rashadi yana berilmaydi keyin urush qilishadi o'zidan o'zi kelib hammayo kallan olib ketmaydi bugungi kunda qarang manasu saudiya hukumati masalan xurosondan bir qop qora bayroq chiqib kelib kerak bo'lsa saudiyagacha olib kelib bering <tosan> tomonni hamm yoqni fath qilib birinchi o'rinda shu saudiya o'zi sizga qarshi chiqadigan bo'ladi bermaydi yaxshilikni o'zi ham qilmaydi boshqaga ham bermaydi iroqdagi holat bizga mana shuni dalili tasdig'i iroqda hech qanaqa havorijlar emas edi birinchilik urush boshlangan paytda haqiqiy amerikaga qarshi urushgan mujohidlar chiqqan iroqda zarqobiylar abu umarlar bu bular hammasi haqiqiy amerikaga qarshi iroq yeriga ya'ni amerika bosib keldi solibiylar iroqqa ana -an shularga qarshi urush qilib chiqdi iroqdagi o'sha mujohidlar o'sha mujohidlarni borib bambalab bombardimon qilib kelgan ki samolyotlar ana -an shu saudiyadan uchgan o'shanga fatvo bergan ulamolar y xorijlar bular iroq hukumatiga qarshi chiqyapti iroq hukumatiga qarshi chiqayotgan bo'lsa bo'lsa iroq hukumati amerikani nega yetalab kelyapti ki bu yerga amerikani yetalab kelmaganda ham boshqa gap edi amerikani nimaga yetaklab kelyapti bu bu ochiq solibiylar bilan birlashib islomga qarshi urush qilishku qanaqa xovorij bu yo'q mana nimaga saudiyadan uchdi samolyotlar iroqni bombardimon qilish uchun nimaga ya'ni saudiya shunga rozi bo'ldi desa chunki saudiya bilan iroq chegara agar iroq yiqilsa saudiya yiqildi degan ularga esa kerak emas bu saudiya yiqilishi ya'ni saudiya oli saud hukmda turishi kerak shuning uchun amerikadan saudiyani o'zi yordam so'ragan kel bizni nimalardan uch bazalardan amerika kelib saudiyani bazalaridan uchib samolyotlari iroqni borib bombardimon qilib kelgan yani. ulamolar fato bergan mana shu narsaga ko'ryapsizmi mana ko'rlik endi qiyomatda avvalam ba shuning uchun bularga siz yaxshilikcha so'raysizmi yomonlikcha so'raysizmi o'zi ham qilmaydi boshqaga ham bermaydi bular bularga bitta foyda ana shu rasululloh hadisda aytganlaridek ana shunaqa narsa foyda beradi bularga hech qavm o'ldirilmaganday qilib o'ldirish bularni taomiy qirg'in balo tagi bilan quritish bularga kerakli narsa xolos boshqa hech narsa foyda bermaydi bularga yaxsilik ham boshqa narsa ham foyda bermaydi ana shu uchun ham ularni biror qavm qatl qilinmagandek qilib qatl qilinadi degan ho so'ngra bir narsani zikr qildilar deyapti robiy men eslolmadim robiy eslolmadi demak alloh aam nimani eslolmagan qola shunda aytdilarki agar o'shani ko'rsanglar unga bay'at beringlar agarchi qorda emaklab bo'lsa ham chunki u ollohni xalifasi mahdiy hadisga qarang o qayerdan keldi bular bular mashriqdan keldi ho'p o'shani ko'rsanglar bayatbera allohni halifasi maxdiy ho'p uni ko'rsanglar bayatber alloh alfasi maxdiy o'sha u demak mashriqdan tortib hammani kallasini uzib kelgan kim bo'lar ekan demak mashriqdan tortib saudagacha hammani kallasini uzib kelgan hech qavm o'ldirilmaganday qilib arablarni qirib kelgan kim bo'ladi maxdiy bo'ladi boshqa kim bo'ladi hadisda aytib o'tiribdiku mana deyapti o'shani ko'rsanglar u kim fahu xolifatulloh maiy deyapti ha o'sha xolifatulloh mahdiy allohni xalifasi mahdiy deyapti bu ham ochiq dalilki xuroson tomonidan keladi asl ularni davlati boshlanishligi kelib keyin o'sha asnosida ya'ni u u halifalikni iddo qilib kelmaydi lekin qachon xalifa bo'ladi u haligi makkada bayat berilgandan keyin xalifa bo'ladi ungacha nima bo'lib keladi desa ungacha ular hammasi shu shunchaki kufr millatini sindirish uchun keladi xuroson tomondan chiqib urush qilib kelganlar hammasi kufr millatini sindirish uchun keladi suning chun ham haligi narigi hadisda o'tdiku ularga keyin o'sha berilganda qabul qilishmaydi ya'ni bo'pti mana bo'ldi endi sen halifa bo'lgin desa qabul qilishmaydi keyin majburlab beriladi ularga halifalik ya'ni bayati bayatiaytadilarki bu isnod isnotqi sahiy hadis deydi endi buni zaif deganlar ham bor isnodini sahih qaviy deyapti mana bu narsa shuning uchun ham bor amalda olishlikka yaraydigan hadis ani qissa ibrat olinishga yaraydigan qissa kimdir kelib zaif degan bo'lsa biz aytamizki ibn ib sahih sahiyi degan ibn kasir ham ko'chada qolgan odam emas bitta dehqon emas ibn ka ham ho'p mayli endi isnoh jihatdan ulamolar ixtilofi bo'laveradi sahiy zaifligida lekin endi nima bo'lganda ham ulamolar shunga guvohlik berishligi bu narsa bor degani ho'p i kasir aytadilarki hadisni zohiri shuki shu tomonga moil bo'lyapti hadisda zikr qilingan xazinadan maqsad kabaning xazinasi deyapti mana kasi shuni oldilar endi o'sha xalifaning bolalaridan uchtasi olish uchun o'sha yerda urushishadi hatto oxir zamon bo'lganda mahdiy chiqadi va uning chiqishligi chiqishligimahdiyning chiqishligi mashriq shaharlaridan bo'ladi ya'ni xuroson tomonlar o'sha tomonlardan bo'ladi vaqiyla min makka ba'zilar makkadan degan lekin aytdik biz bu makkadan deyilganligi oxiri u oxiri boradigan joyi o'uni u nima bo'lganda ham qisqasi ana johil shiyalar iddao qilgandek samurrodagi g'ordan chiqmaydi shiyalar iddao qilgandeko'shalar iddao qiladiki hozir o'sha g'orda mahbusemish ya'ni yotib tigan bir ming uch yuz yildan beri va hum khurujahu fi akhir az-zaman ular o'sha oxir zamonda chiqishini kutishadi deyapti min al-hazyan bu ahmoqlikni bir ko'rinishi deyapti va qistun kabirun min al-khizlan Alloh ularni shu yordamsiz tashlaganligini katta bir ko'rinishi bu ya'ni ahmoq o'xshab kutib yotadi yotadi g'ordan chiqadi deb g'ordan chiqmaydi u odam o'xshab shuncha mehnat bilan keladi mana yerdan ollohni ularni mana yordamsiz tashlaganligida shu huzlan degani ana shu olloh ularga yaxshilikni davo ko'rmagani g'ordan chiqishini kutib yotadimi odam ya'ni bizni o'zi dinimiz shunaqada bizda haligi unaqangi dindagi bu bunaqa shaxsiyatlar shuni bilishimiz kerakki mana hatto rasululloh ham mahiyni qo'ying hali rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham unaqa haligi bir supermenga o'xshagan odam bo'lmaganlar osmonda uchib ketadigan yer tagiga kirib ketadigan bir usa uchirib yuboradigan bunaqangi ahmoqliklar yo o'sha mana budparastlarda bo'ladi yo shiyalarda bo'ladi unaqangi afsonaviy pahlavonlar pahlavonlarunaqa aldoqchilik bo'lmaydi bizni dinda odam oddiy odam bo'ladi hu dunyoi o'zgartiradigan odamlar ham oddiy odam bo'ladi man rasululloh ahsamga o'xshagan och qoladi qiynaladi yig'laydi u ham u ham quviladi sulloh tishi sindi tomoni yorildi qonga belanib odam ular ham bizni dinni xususiyati ana shunaqa u yerlarda bo'lsa haligi afsonalar bor yani shunaqa as deyapti shaytondan qattiq bir havas ularga yani havaskor shaytonlarda ular إذ لا دليل على ذلك ولا برهان أناسك دليل هم هجت هم كتاب الناس كتبتن صَغَلَمْ سنتتن نا بر بر بيانات يوغ يعني غاردن ما حديث بيصليه سامر رادن ترمزي يتدلل حدثنا قطيبة حدثنا رشيد بن سعد عن يونس عن يونس عن ابن شهاب بن زهري عن قبيسة ابن زؤي بن عن أبي هريرة تقال قال <سؤال> رسول الله تخرج من خراسان راية سود فلا يردها شيء حتى تنسب بإيليا mbu ham yuqoridagi hadislar ma'nosidagi hadis shuning uchun ham kas keltiryapti buni hamzay bo'lsa ham xurosondan qora bayroqlar chiqadi yuqoridagi mashriqni mana tafsir qilib beryapti nimaligini xuroson xurosondan qora bayroqlar chiqqanda ularni hech narsa qaytara olmaydi toki baytul mahdisda ular tiklanguncha ya'ni bu ham o'sha mahdiyni mulkiga ishora chunki mahdiyga makkada bayat berilgandan keyin ular baytul mahdisga ko'chishadi ular yani makkadan bayat berilgandan keyin shomga ya'ni baytul mahdisga ko'chishadi haligi hadisdan murod ham shu rasululloh salllohu alayhi vasallam aytganlaru aytganlarku men uxlayotganligimda tush ko'rdimki tushimda qur'onni ko'tarib turadigan ustun mening yostig'im tagidan olib qo'yilibdi deganlar uxlayotganimda tushimda ko'rdim deganlar qarab turdim maloyikalar ko'tarib olib ketishdi ustunni ya'ni qur'on qur'onni ko'tarib turadigan bir ustun bo'lishi kerak ya'ni bir e, yog'ochmi nimanidir ustida turadida qur'on havoda muallaq turmaydiku qur'on ana yani shu ustun ko'tarib ketildi meni yostig'imni tagidan deganlar keyin men qarab turdim hattoki o'yladimki olloh yer ahlidan voz kechib yubordi shekilli deb o'yladim deganlar lekin qarab tursam maloakalar olib borib uni shomga o'rnatishdi degan baytul maddisga shomga deganda ana shu aynan baytul maqdis yerlari damashq o'sha atroflar ya'ni hop ana shunda aytganlarki o'sha fitnalar ko'paysa iymon shomda ya'ni ummatni qiyomatda amalga xilofati o'sha shomda deganlar bu ham aynan o'sha mahdiy zamonda bo'lishligiga ishora ya'ni rasululloh salhivaallamni uxlab yotgan yostiqlarini tagidan qur'onni ko'taradigan ustun olib qo'yildi degani ana qur'on turibdi saudiyada hamma yoqda qur'on minglagan millionlagan lekin qur'onni ko'taradigan hukm qani ya'ni saltanat yo'q unaqa saltanat saudiyada rasulullohni yostig'ini tagidan olib qo'yilndi u hatto olloh yer voz kechdi shekilli deb o'yladim deganliklari dalilki ya'ni bir muddat u musulmonlar hukumatsiz qoladi xuddi bugungi zamonga o'xshab mana qur'onni hokim qilgan davlat yo'q ustuni yo'q qur'onni nimasiz qolgan ustunsiz qolgan qur'onni ko'taradigan davlat yo'q lekin qarab tursam shonga olib borib o'rnatdilar degan demak xuddi shu voqea sodir bo'ladi mana ho'p ana bu yerda ham aytilyaptiki mana to ular baytul baytulmaiga borib tiklanmaguncha bayrog'i o'sha qora o'oryrlarni hech kim qaytara olmaydi xurosondan chiqqandan keyin endi o'z yani navbatida hech kim qaytara olmaydi degani ham ular ham hech bir haligi mag'lubiyat chekmaydi tinmay faqat g'alaba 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 bo'lib keladi degani emas u ham yo'qolmaydi ular yo'qolmaydi kelaveradi chiqib kelaveradi chiqib oxiri baytul maqdisga tiklanadi bu ehtimol bo'lgan ehtimol bo'ladi masalan al qoida bayrog'i o'sha xurosonda birinchi tiklangan o'sha binladin boshchiligida al qoida bayrog'i birinchi bo'lib xurosonda tiklangan jihod jamoatlarini hammasi shu alqoydani bolalari ular davla ha, başka, ham yani. boshqa ham hammasi e, bu, e, bu, ya'ni bugungi kundagilar ham jabhasi deydimi boshqasi deydimi hammasi shular bu aslida o'sha yerda tiklangan qora bayroq xuroson tomonda endi ehtimol o'shadir bu ko'chib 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 kelib oxirgi payta mahsisga tiklanar ham yaqinlashyapti masalan alqoida xurosonda o'sha jihod boshlangan paytda alqoida bayrog'i tiklangan paytda hech kimni tushigia ham kirmas ediki suriyada urush bo'lishi tushiga ham kirmasdi hech kimni xuddi bugungi kunda mana biz falastinda yoki o'sha yahudlarni o'ldiriladi deb urushlarni gapirayotganda qanday haligi uzoq kelajakda bo'ladigan hodisalar tarzida yoki misrda bo'ladigan urushlarni gapirayotgan bo'lsak ularda ham xuddi shunday gapirilardi suriyadagi urushlar bir vaqtlar shunaqa urushlar bo'ladi hali kelib ana shunaqa gapirishardi hech kim tushiga ham kirmagan edi suriyada urushga yetti yil bo'ldi mana mana shu asnosida bu suriyadagi urushho bir qadam degani baytul suriya suriyadan keyin iordaniya lubnan u uyog'i falastin iordaniya lubnan hammasi shom yerlari bular ham bir qadam ala marmal mar hajar shundoq tosh ochsangiz yetadi bu demak baytul maqdisga bir qadam qoldi degani baytul maqdisga bir qadam qoldi degani bu yaxshi natija bu yigirma yil o'ttiz yilni ichida afg'onistondagi iroqni suriyaga olib kelinganligi e, afg'onistondagi urushni e, suriyaga olib kelinganligi olloh olib keldi buni olloh olib keldi qanday bo'ldi olloh biladi qarasangiz ollohni qonuni yuqorida aytilgandek xuddiki samolyot ko'taragandek havo oqimi xuddi shunday ishlayaptiki afg'onistondagi mujohidlar aksari suriyaga kelgan demak afg'oniston edod maydoni edi u suriyaga keldi hammasi qo'mondonlar boshqalar bu endi olloh shunday bir qonunlari bilan biz tushunmagan holatda qandaydir bir odam agar ishlab tursa o'z o'zidan qanday suriyaga kelgan bo'lsa suriyadan xuddi shunday baytit mahdisga ham ko'chadi bayti madis eng oxirgi marhala ehtimol boshqadir <laughs> chunki bugungi kunda nima bo'lganda ham xurosonda unaqangi katta nufuzi qolmadi al qoidani bo'lyaptiku ya'ni unaqa darajada emas lekin nima bo'lganda ham vaqt ko'rsatadi buni ho'p toki o'sha ilyoda ya'ni baytul baytulmatsiz tiklanmaguncha ularda hech narsa olmaydi dedilar xuddi shunday bugun ham hech narsa qaytar <laughs> olgani yo'q ssr mana shu al qoidani yoki <laughs> o'sha tolibonlarni afg'onistondagi urushda foydalangan narsasi ham shu allohni qonunlaridan foydalanishgan ko'pchilik masalan inkor qiladi yo tushunmaydi haqiqatdan afg'onistonda urush shunaqa bo'lganki sssr bosib kirgan paytda afg'onistonga sssrni hukmini sindirish uchun amerika mujohidlarga yordam bergan amerika mujohidlarga yordam bergan bugungi kunda masalan ko'pchilik johillarni qiynayotgan savol ana shu menga qara deydi ho'p jihod qilayotganlar haqiqatda ollohn hukmini istayotgandir ham haqiqatda ular islomiy mamlakat qilishni istayotgandir ham lekin oddiy mujohid qo'lidagi avtomatni qara haligi raketalarni bombalarni qo'ygan oddiy avtomatni qara mana yo amerikani avtomati bo'lib chiqadi yoki rossiyani avtomati bo'lib chiqadi kim olib kelib beryapti ularga buni ana shu savol ko'pchilikni qiynaydi demak kimdir ta'minlayapti mujohidlar avtomat ishlab chiqaradigan zavodi yo'qku to'g'rimi zavodi yo'q qurol ishlab chiqaradigan zavodi yo'q kim olib kelib beryapti ulara bu narsani u tugamayapti yana qarang taqar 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 bir kunda minglagan o'qlar otilyapti kim olib kelib beryapti ularga bu narsani ma'lumki mujohidlar ishlab chiqarmaydi o'qlarni yoki hattoki o'sha suriya hukumatini o'zi ishlab chiqarmaydi yoki rossiya olib kelib buradi yoi amerika olib kelib beradi ana shuni men yuqorida nazarda tutdim ollohni qonuni jihod ana shunaqa narsasiz bo'lmaydi kofirlarni qo'lidan o'tib bo'ladi jihod u ajablanmang bu narsaga siz afg'onistonda ham xuddi shunaqa jihot bo'lgan amerika mujohidlarni ta'minlagan albatta bilvosita to'g'ridan to'g'ri samolyotdan tashlab ketmaydi bilvosita qandaydir vositalar bilan o'rtada kimlardir bo'ladi o'rtada kimlardir bo'ladi ki, ho'p nimaga ta'minlagan amerika desa rossiya ssrni sindirish uchun haqiqatda ssr adabini yeb chiqib ketgan afg'onistondan keyin amerikani o'zi mujohidlarga urush qilishni boshlagan afg'onistonda xususan biladinni haligi o'n birinchi sentyabrdagi voqealardan keyin ho'p demak bu narsa haligi haqiqatda reja bilan bo'lgan ko'r bo'lmagan edi bu ishni qilayotgan mujohidlar ham alloh taoloni o'zini qadari sunnati z shunaqa bo'ladi bitta kofir bilan birlashib boshqaga urushiladi ertaga bo'sang urushadi san ertaga biz bilan urushiladi aniq u narsada biz bilib turib shuni qilamiz o'zi yo'limiz shunaqa bo'ladi bizni bilamiz xuddi shunaqa bo'ladi lekin bilib turib shunday qilamiz bu nimaga desa haligi i maxfiylik darsida o'tdiku rasulullohni siyosatlari qanaqaligini o'sha uchun bu هذا حديث غريب دلوقتي. وهذه روايات السود ليست هي التي أقبل بها أبو مسلم الخراساني فاستلب بها دولة بني أمية في سنة سنتين وثلاثين ومئة بل هي روايات سود أخرى تأتي صحبة المهدي وهو محمد بن عبد الله العلوي الفاطمي الحسني والله أعلم أتي أبتكي من أبو قرابة حديث نزلت تلقين قرابة أبو مسلم الخراساني يعني أبو سيلر دولتنا باش لغة بانو أمية دولتنا ملكة boshlab kelgan bayroqlar emas bu ya'ni hijriy e, gic bir yuz o'ttiz ikkinchi yillarda buni aytdikku abu musulm xurosoni degan odam xurosondan chiqib ahli baytdan obro'sidan foydalanib abbosiylar davlatini tashkil qilinishiga yordam bergan xuroson tomonlari biz tomonlarni hammasini umaviylarga qarshi gij gijlab umaviylarni saltanatidan ularni chiqarib abbosiylar saltanatiga baat berdirtirib ana shu banu umayani yiqitgan abbosiylarni birinchi asoschilaridan abu muslim ul xurosoniy degan bu hijriy o'sha bir yuz şey, e, o'ttiz ikkinchi yillarda bo'lgan voqea bu emas deyapti hadisdan murod u ham shunaqa qora bayroqlar o'zim o'ylagan ular ham xuddi shunday lekin u emas bu deyapti chunki mahdiy chiqmadi undan keyin mana bir yarim yil o'tib ketdi balki bu boshqa qora bayroqlar mahdiy sohibligida ya'ni mahdiy hamrohligida keladi ya'ni mahdiy bilan keladi bular va u kim muhammad abdulla al alaviy al fotimi al hasaniy deyapti anni fotima roziyala auni zuriyotda hasan roziyalu anhuni zuriyotdan bo'lgan muhammad abdullaho' olloh uni bir kechada isloh qiladibuni tushuntirdik ay yatubu alay olloh unga tavba beradi ya'ni gunohi bormi fisqi bormi tushunmagan joyi bormi hammasini tushuntirib tavba qildiradi bir kechada olloh unga tavfiq beradi unga hidoyat yo'lini ilhom qiladi ba'da allam yakun ana shunday bo'lmagandan keyin ya'ni avval unaqa bo'lmagan bo'ladi demak o'shanda agar yuqorida aytganimizdek ahmoqlar bo'lsa o'zi kecha kimmiding bugun kimsan deb qolaveradi ana shunaqa tarozisi o'shanaqa bo'lgan odamlar allam yakun To'g'ri, avval shunaqa bo'lmagan lekin bir kechada Alloh o'shanga tavfiq beradi. Va bi min ahli al mashriq Alloh Mahdini mashriq ahlidan bo'lgan bir insonlar bilan quvvatlaydi Yani suruna, ular mahdiga yordam berishadi va sultona uning sultonini qoyim qilishadi yushayiduna arkana uning arkonlarini mustahkamlashadi ya'ni davlatini mustahkamlashadi takunu sudan ularning bayroqlari ham qora bo'ladi alayhi bu bo'lsa unga ziynat va viqor bo'ladi ya'ni qora bayroq lianna lra rasululloh alayhi vasallam kana savda rasulullohni bayroq'lari chunki qora edi uni uqob deb nomlanardi ya'ni jazo degani kofirlarga jazo shuning uchun ham qora bayroqni ko'rsa yuragi qaltirab ketadida ularni bu kofirlarga jazo boya'ni iyqob deyiladi univalid roziyallohu anhu iroqdan kelganda damashqni sharq tomoniga ana shu rasulullohni qora bayrog'ini tepalikka o'rnatgan o'shandan hali o'sha tepalikni saniyatul iyqob deb kelinadi haligacha ya'ni فهي الى الان يقال لها سنية العقاب يعني عقاب بيراغ تكلانجان تيباليك دبكي لاد حالي جاتش وليد دور كان. وقد كانت عقابا على الكفار حقيقة كافر لرقا عقاب دو يعني بيراغ شامل ناسوني لرقا رومن ناسوني لرقا عرب كهام فارس كهام حمس كه عقاب دو. واتحدت حسن العاقبة لعباد الله المؤمنين واتدت حسن العاقبة لعباد الله المؤمنين va allohni mo'min bandalariga go'zal oqibatni tayyorladi bu bayroq ya'ni o'sha bilan muhojirlar va ansorlar bilan va ular bilan birga bo'lgan kishilar bilan ulardan keyingi kishilar bilan to qiyomatgacha shunday bo'ladi xuddi shunday rasululloh salllohu alahivasallam makkaga kirganlarida ham fath kunida boshlarida bosh kiyim mig'far ya'ni dubulg'a bo'lgan uning rangi ham qora bo'lgan bugungi kunda haligi rangdan zalolat alomatini olmoqchi bo'layotganlar rasululloh sl alayhi vasallamni ham shunaqa alomatni olasan olasanmi undan qop qora bo'lib kiyib olib deb gapiradiyu masalan xoh bir erkak qora kiyim kiyganmi yoki bir ayol qora niqob kiysami qop qora yoki haligi she'r aytib chiqdi bitta ikkitalar qalbing ham bayrog'ingga o'xshab qora deb billah rasululloh alayhi vasallamni ham shunaqa deydimi endi qalbing ham bayrog'ingga o'xshab qora deb hovaa deyapti mana وجاء في حديث أنه كان معتما بعمامة سوداء قب قرس هل لكي بكرين فوق البيضة بوش دبلغانة باس صلوات الله وسلامه عليه والمقصود أن المهدي الموعود بوجوده في آخر الزمان يكون أصل ظهوره وخروجه أو خروجه من ناحية المشرق مقصد شكي دي ابتم نكاسي لتدلر آخر زمان دا بولش وعدق لنجن أصل ظاهر بولب تشخشي مشرق تمندن makkada so'ngra makkaga keladi undan avval madinaga keladi hozir bu yerda qoldirib ketilnyapti chunki rasulullohayhi madinadan bo'lgan bir kishi makkaga chiqadi deganlar asli o'zi mashiq tomondan madinaga kelib yashaydi madinadan makkaga ko'chadi keyin vabaytulrom baytul haromda keyin unga bayat beriladiba'zi hadislar shunga dalolat qilgan وقد أفردت في ذكر المهدي جزءًا على حدة ولله الحمد. ابن كثير تدل مهدي مهدي الله على جزء يظلم، الله كي حمد ابن كثير قبل ها وقال ابن ماجه أيضًا حدثنا ناصر بن علي الجهضمي، حدثنا محمد بن مروان العقيلي، حدثنا عمرة بن أبي حفصة عن زيدٍ العمي، عن أبي الصديق الناجي، عن أبي سعيدٍ الخدري، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يكون في أمة المهدي إن قصر فسبعٌ وإلا فتسعٌ. تنعم فيه امتي نعمة لم ينعم مثلها قط، تؤتي الارض اكلها ولا تدخر منهم شيئا، والمال يومئذ قدوس يقوم الرجل فيقول يا مهدي اعطني فيقول خذ. الرسول صلى الله عليه وسلم قال كي اماتم لم اهدي بولادهم. قسقابو سيدتي الزمبو ستقزيل يعني يا شيخ خليفه لكباد برجالنا كي. وندى اماتم شندي هيج مثل الكر المجان نيمت بلا نيمت لنا yer hamma yeguliklarini beradi hatto bir rivoyatlarda kelgan bitta anor boshi bitta anorni haligi qopqog'ini tagida bir qavm soyalanadi deganlar zontik qilib anor bitta anor ma bir kaftimizga sig'adigan yani, anor shunihaligi ustidagi qopqog'i borku kesib olib tashlandigan ana shu qopqog'ini tagida bir qavm ya'ni bir guruh odamlar soyabon qilib soyalanib yotadi deganlar ya'ni shu darajada yer ham haligi nozu ne'matini chiqarib tashlaydi ya'ni yer ulardan hech narsani zaxira qilmaydi deyaptilar va mol o'sha kunlarda ko'p bo'ladi kishi aytadi ey mahdiy menga ham ber desa ol deydi hatto boshqa rivoyatlarda kelganki oxiri yani, odamlar olishga ham uyalib qoladi yani. degan shu darajada ko'p olaverishib olaverishib haligi mol oladigan odam qolmaydi so'raganlar so'raganidan uyalib qoladi وقال الترمذي حدثني محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة سمعت زيدا العمي سمعت أبا الصديق الناجي يحدث عن أبي سعيد الخدري قال خشينا أن يكون بعد نبينا حدث فسألنا نبي الله صلى الله عليه وسلم فقال إن في أمة المهدي يخرج يعيس خمسا أو سبعا أو تسعا زيد الشاك أبو سعيد الخدري رسول الله تنكين برار حادثة لربول سيدان قوخ يعني نمال بولادي يا رسول الله سيدان من أمة من المهدي بلاد u chiqib besh yil yoki yetti yil yoki to'qqiz yil yashaydi roviy zayd shak qilgan shunda biz aytdikki so'ngra nima bo'ladi yo rasululloh desak sinin sininopqola sinin ya'ni bir yillar bo'ladi yana bir kishilar mahdiyni oldiga kelib aytadiki ey mahdiy menga ham ber menga ham ber deydi mahdiy uni kiyimiga ko'targanicha yuklab beradi لذلك في حديث ماهدين سفاته يحصل حاسيا و يعده عدا مولد هوش لب براده سنة سنة بمثل بحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من سفاته يعني يقول سنة براده هذا ها حديث حسنا و روي من غير وجه عن عبيد سعيد عن نبيه السلام أبو الصديق الناجي اسمه بكر بن عمر و يقول بكر بن قيس هذا دليل على أن أكثر مدته تسع سنين وأقلها خمس أو سبع bu dalilki mahdiyning eng ko'p muddati bo'lsa to'qqiz yil bo'ladi kami esa besh yil bor yo'g'i qarang mana a besh yil yoki yetti yil bo'ladi ehtimol o'sha shu xalifa deyapti mana molni sochib beradigan sanamasdan beradigan allohu alam uning zamonida mevalar ko'p ekinlar hosil bo'ladi mollar ko'p bo'ladi va sultonu qohir yani sultan qohir bo'ladi ya'ni din sultonligi kuchli bo'ladi va din qoim va zohir bo'ladi dushman esa malumun mahzulun u malomatlangan xorlangan quvilgan bo'ladi shaharlar omonda amriu maruf nahi munkarlar qoim rizqlar mu'lko'l doim yaxshiliklar uni kunida doim rog'im bo'ladi ya'ni mulko'l bo'ladi deyapti قال الإمام أحمد سنات بلانكيل ترادلر أبو سعيد المحادث هم قال قلت والله ما يأتي علينا أمر أمير إلا وهو شر من الماضي ولا عام إلا وهو شر من الماضي قال لولا شيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لقلت مثل ما يقول مثل ما يقول لكن سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن من أمرائكم أميرا يحصل المال حسوا ولا يعده عدا يأتيه الرجل يسأله فيقول خذ فيبسط ثوبه فيحسو o abu said aytadilarki men aytdim ollohga qasam qanday bir amir bo'lsin albatta o'zidan avvalgisidan yomon bo'lib keladi hech yaxshisi kelmaydi qanday yil bo'lsin avvalgi yildan yomon bo'lib keladi lekin rasulullohdan eshitgan bir gapim bo'lmaganda edi men ham shunday derdim ya'ni e, men ham shu gapni aytar edim lekin rasulullohdan boshqa bir hadis ham eshitganman u hadiski rasululloh sallhu alayhi vassallamdan eshitdim amirlaringdan bir amir keladi hali molni sochib sochib beradi sanab sanab emas kishi kelib undan so'raydi ol deydi kiyimini yozadi kiyimiga hovuchlab soladi rasululloh alayhi vassallam qalin katta bir melhafani ya'ni yopinchiq to'shakda yozib ko'rsatdilarda ustilaridagi haligi o'sha kishini qiladigan fe'lini hikoya qilib go'yoki ko'rsatib berdilar so'ngra hamma tomonini haligi burchaklarini kiyimni jamladilarda mana shunday qilib olib ketadi dedilar ya'ni qisqasi aytyaptiki aslida shunday hamma zamon o'zidan keyingisidan yomon bo'ladi hamma amir o'zidan keyingisidan yomon bo'ladi faqat oxiri shu bitta mahdiy chiqqanda o'sha zamonda bu yaxshiliklar bo'ladi ya'ni قال <سؤال> ابن ماجه حدثنا حدية ابن عبد الوهاب <سؤال> سنة بلان كيلتر يبت بن مالك رضي الله <سؤال> عنه دان وكشيت رسول صلى الله عليه وسلم ايتت نحن ولد عبد المطلب سادة أهل الجنة أنا وحمزة وعلي وجعفر والحسن والحسين والمهدي بس عبد المطلب بولار جنة, جنة أهل نين من حمزة علي جعفر حسن حسين ومهدي قال شيخنا أبو الحجاج المزي كذا وقع في سنن ابن ماجه وفي إسناده علي بن زياد اليمامي والصواب عبد الله بن زياد السحيمي قلت وكذا أورده البخاري في التاريخ وابن أبي حاتم في الجرح والتعديل وهو رجل مجهول وهذا الحديث منكر لكن حديث منكر يعني زيف حديث أصل شنو اللي حققتنا من أين مهدي بالشرط ما أحب قوما فهو منهم كم كم على أنك مهديهم على شو رسول الله يقول كي ولا يعني شون وفي الطبراني من حديث حسين ابن علي عن الاوزاعي عن قيس بن جابر الصدفي عن ابيه عن جده مرفوعا سيكون بعدي خلفاء ثم ملوك ثم امراء ثم جبابره ثم يخرج رجل من اهلي من اهل بيتي يملأ الارض عدلا كما ملئت جورا ثم يؤمر القحطاني فوالذي نفسي بيده ما هو بدونه. رسول الله صلى الله عليه وسلم مثلا من ننك خليفه xalifalardan keyin podshohlar ulardan keyin amirlar so'ngra zo'ravonlar diktatorlar ya'ni so'ngra bir kishi chiqadi meni ahli baytimdan yerni adolatga to'ldiradi javrga to'lganidek so'ngra qahtoniy amir qilinadi mahdiydan keyin nafsim qo'lida bo'lgan zotga qarasamki mahdiydan qahtoniy dedilar zikri keladi allohu alam yana hali qahtoniy degan odam chiqadi bu mahdiydan keyin amir bo'ladi albatta bu endi iso alayhissalomdan keyin ham bo'ladi ulamolar uni solih yoki zolimligida ixtilof qilishgan ba'zilar aytgan solih degan ba'zilar aytgan zolim degan chunki ixtilobni sababi bitta hadis kelgan odamlarni asosi bilan qo'ymay chavlab yuradi deganlar ehtimol masalan umar roziyallohu anhuga o'xshagan odam bo'lar hammani kaltaklab haqqa chaqiradigan ehtimol bir ozroq zulmi bo'lar hajjojga o'xshagan masalan nima bo'lganda ha mahdiydan keyin shunaqa bitta odam chiqadi xohtonay degan أما الحديث الذي رواه ابن ماجه في سننه حيث قال رحمه الله حدثنا يونس بن عبد الأعلى حدثنا محمد بن الدريس الشافعي حدثنا محمد بن خالد الجندي عن أبان بن صالح عن الحسن عن أنس بن مالك عن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لا يزداد الأمر إلا شدة ولا الدنيا إلا إدبارا ولا الناس إلا شحا ولا تقوم الساعة إلا على شرار الناس ولا المهدي إلا عيسى بن مريم فإنه حديث مشهور بمحمد بن خالد الجندي الصنعاني المؤذن شيخ الشافعي وروى عنه غير واحد أيضا وليس هو بمجهول كما زعمه الحكم hop qisqasi bu yerda bir hadis bor yana mana hadis ma'nosida aytilyaptiki molikdan keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytilarki bu ish borgan sari shiddatlashib boradi ya'ni haligi yuqorida aytilgandek zamon yomonlashib boraveradi dunyo faqat orqaga ketadi odamlar faqat baxilligi ortadi hamma yomonlashib boradi qiyomat odamlarni eng yomoni ustiga qoyim bo'ladi va iso ibn maryamdan boshqa mahdiy ham yo'q degan hadis ana bu hadis yuqorida o'tgan hamma gap bir pulga chiqarishga o'xshab ko'rinadi go'yoki ya'ni isodan boshqa mahdiy yo'q deyapti bu nima degani hadis bu mashhur hadis muhammad ib xoli jandiy degan odamdan keladi aslida bu hadis zaif hadis ya'ni qisqasi isnod bilan keltiryapti hozirisnodini tushuntiryapti mana hop lekin endi buni ma'nosi shuki agar sahiy desak ham iso ibn maryamdan boshqa mahdiy yo'q degani ya'ni haqiqiy haligi ma'sum ma'sum deganda qani haigi gunohlari kechirilgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdek hidoyatlangan odam isobni maryam bo'ladi chunki aytdikku mahdiyni ishi dunyoni zulmdan tozalab adolatga to'ldirib isobni maryamga topshirish keyin o'sha xilofatni qirq yil davom ettirish kimni ishi dedik isobni maryamni ishi demak haqiqiy mahdiy isobni maryam bo'ladi degani hadisni ma'nosi shunaqa bo'ladi bu bilan haligi e, biz bilgan mahdiyni inkor qilinayotgani yo'q haqiqiy mahdiy ya'ni haqiqiy o'sha xilofatni davom ettiradigan isobni maryam bo'ladi masalan rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonlarida unaqa islom gurkrab umar roziyallohu anhu zamonidagidek bo'lib ketmadi abu bakr zamonida ham islom eng gurkiragan zamoni umar roziyallohu zamonida bo'ldi bu demak tana emas hech qanaqangi hozir mahdiyga yoki boshqaga bo'lganda ham haqiqiy ummatni o'sha haligi gullab yashnashi isoi maryam zamonida bo'ladi degani وروى غير واحد أيضا وليس هو بمجهول كما زعمه الحاكم بل قد روي عن ابن معيد أنه وثقه ولكن من الرواة من حدث به عنه عن أبان بن أبي عياش عن الحسن البصري مرسلا حديث مرسل يعني مرسل يعني زيف يعني حديث أصل وذكر شيخنا في التهذيب شيخ مز تهذيب كتاب ذكر قلادة شيخ مز دجان ابن كثير وزن قينة تاسه شيخ مزيد نظرة تتعدى تهذيب ديجانه تهذيب الكامل الكتاب ده kasirni o'sha qaynotasi shayxi mizziy zikr qiladi an badihim annahu fil manama yaqul imom shofiyni ba'zilar tushida ko'rgan ekan imom shofiyga ana shu aytgan ekan mana shu hadis haqida aytilganda imom shofiy aytgan ekanlarki kazaba alayya yunus ibn abdul ala aladfiy shu yunus ibn abdul ala sodafiy degan odam yolg'on aytdi meni nomimdan bu meni hadisim emas degan ekan endi tush buendi qolt shuning uchun hamksr aytadiki ibn abdul ala as nima bo'ganda ham yunus ibn abdul ala degan robiy hadis isnodida yuqorida ishonchli kishilardan unga shunchaki tush bilan tana qorilmaydi kazzob deb hadal hadis fi fi badi ar-ra'y mukhalifun lil h qisqasi isnodga tegishli gaplar yuqoridagilar mavzudan tashqari uni tushunish shart emas hadal hadis fi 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 badi ar-ra'y mukhalifun lil lati awradnaha ghayr haytyapti mana bu hadis ko'rinishida badi ar-ra'y degani zohirida yuqorida o'tgan iso ibn maryamdan boshqa mahdiy ham borligiga go'yoki xilofdek ko'rinadi oyo o'sha isodan avval tushishidan yoki isodan keyin nima bo'lganda ham mahdiy yo'q degandek tushuncha chiqadi lekin taammul qilib qaraganda hadis yuqoridagi mahdiy hadislariga teskari kelmaydi balki bundan maqsad shu bo'ladiki أن المهدي حق المهدي هو عيسى بن مريم حقيقي مهدي عيسى بن مريم بولادة ولا ينفي ذلك أن يكون غيره مهديا أيضا بهيج ما نقي مهديك باش خلا رحمه مهدي بولفيج نديب مهدي لركوب مني دليل وش رسول صلى الله عليه وسلم حديثه عليكم بسنة وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعد منكين مهدي لرك خلفاء الراشدين ليرجع شيء لذيهندر وش معناه رادقلين بولادة ديابت يعني ho'p allohu alam shu yerda to'xtaymiz keyingi boblarda ham aslida hali bu mavzular davom etadi